assalomu alaykum aziz yurtdoshlar salomatmisiz tirik so'zlar nomli dasturimizga xush kelibsiz bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan ruhiy mavzu ruhiy hayotimizni qanday poklash ruhan qanday poklanish lozimligi haqida suhbat qilamiz suhbatni boshlashdan avval eski ahddan solnomalar kitobiga ayrim podshohlarning hayotiga nazar solaylik ularning hayotida qilgan yaxshi va yomon narsalardan misol keltiramiz xulosa qilamiz muqaddas yozuvlarda biz uchun ruhan poklanish nimaligi bu qanday amalga oshishi haqida o'qiymiz eski aq davrida bunday narsalar bo'lganmi ana shularga e'tiborimizni qarataylik va bundan saboq olaylik muqaddas kitobingiz bo'lsa bilasizki eski ahd to'plami ikkinchi solnomalar kitobining 28 sakkizinchi bobi yigirma oyatidan boshlab oxirigacha ohos ismli odamning qabihliklari haqida hikoya qiladi ohos kim bo'lgan qanday gunohga qo'l urgan undan keyin uning o'rniga o'g'li taxtni egalladi otasining qing'ir yo'llaridan u voz kechdi va boshqa yo'l tanladi bugungi ko'rsatuvimiz ota va o'g'ilning ya'ni ikki podshohning hayotiga bag'ishlanadi bugungi kunda biz yangi ahd davrida yashayotgan avlod mana shu ikki shaxsning hayotidan qanday saboq olishimiz mumkin shularga e'tibor qilsak keling avval ikkinchi solnomalar kitobi 28 bobning 22 oyatidan boshlab shoh ohozning gunohlari haqida o'qib chiqsak hayotining eng qiyin damlarida ham o'sha shoh ohoz egamizga battar xiyonat qildi uni mag'lub qilgan oram xalqining xudolariga qurbonliklar keltirdi u ichida shunday derdi oram shohlarining xudolari ularga yordam berdi agar men oram xudolariga qurbonlik keltirsam ular menga ham yordam berishadi vaholanki bu xudolar shoh ohozning va uning qo'li ostidagi butun xalqning halokatiga sabab bo'ldi ohoz xudoning uyidagi hamma ashyolarni yig'ishtirib olib parchaladi xudoning uyi eshiklarini berkitib quddusning har burchagida qurbongohlar qurdirdi yahudoning hamma shaharlarida begona xudolarga qurbonliklar kuydirish uchun sajdagohlar barpo qilib ota bobolarning xudosi egamizni g'azablantirdi ohozning boshqa ishlari va tutgan yo'llari boshidan oxirigacha yahudo va isroil shohlari tarixi kitobida yozilgan ohoz olamdan o'tib quddusda dafn qilindi lekin uni isroil shohlari xilxonasiga ko'mmadilar uning o'rniga o'g'li hisqiyo shoh bo'ldi ohoz ismli bir podshoh isroilda yomon nom qoldirgan podsholar qatoriga kiradi uni tarixda xudoga itoatsiz bo'lgan qabih ishlar qilgan podshoh deb isroil xalqi hozirga qadar ismini tilga oladi qadimgi qo'lyozmalarda hatto boshqa tarixiy kitoblarda ham shoh ohozning isroil xalqiga qilgan yomon ishlari bayon etilgan muqaddas kitob ham buni tasdiqlaydi ohozning qabihliklari nimalardan iborat edi uning qilgan ishlari nimaga olib keldi qarang hayotning eng qiyin damlarida ham o'sha ohoz podshoh egamizga battar xiyonat qilishda davom etdi aslida bu oldindan boshlangan qiyinchiliklar davri edi har tomondan siquvlar iqtisodiy tomondan siyosiy tomondan moddiy tomondan inqirozlar orqaga ketayotgan isroilning hayotini og'irlashtirardi umuman aytganda o'sha davr isroil xalqi uchun juda qiyin kechgan ana shunday qiyinchiliklarga qaramasdan shoh ohoz xudoning oldida qabih ishlar qilishni yovuzlikda chegara bilmadi uning xiyonati nimalardan iborat edi ohoz o'zini mag'lub qilgan ora xalqining xudolariga qurbonliklar keltirdi qarang bar hayot xudodan yuz o'girib oram xalqi suriyaning begona xalqlari sajdada qilgan soxta xudolariga butlariga qurbonlik keltirdi u xudolar menga yordam berishadi meni qo'llab quvvatlaydi deb o'ylab bu ishni qilib ularga topina boshladi o'sha davrda uning qilgan qabih ishlari betafiqlik butparastlik faqatgina o'zining boshiga emas balki butun isroil xalqining boshiga ko'p musibatlar olib keldi ohos xudovatning uyi bo'lmish <muchos> ya'ni muqaddas <muchos> ibodatxonadagi <muchos> <muchos> barhayot xudoga sajda qilinadigan joyga barcha ashyolarni muqaddas idishlarni to'plab bitta qoldirmay sindirib parchaladi xudovand uyining eshiklarini ham qulfladi o'zi ham kirmadi boshqalarga ham xudoning uyiga kirishga yo'l qo'ymadi haq xudoga sajdada qilishga imkon bermadi oqibatda xudoning ibodat uyida hech qachon o'chmaydigan chiroqlar o'chirildi eshiklar berkitildi ohoz o'z gunohi bilan xalqni ham yo'ldan urdi butxonalariga soxta xudolariga sajda qildirtirdi bu yurtning boshqaruvchisi podshoh qilgan og'ir gunoh edi qarang u qilgan gunohlar xalqning boshiga og'ir musibatlar olib keldi keyinchalik shoh ohos nima qildi o'zi uchun quddusda soxta xudolarga qurbonlik qiladigan sajdagohlar qurdirdi isroil tarixida bunga qadar qo'llanmagan ishlarga qo'l urdi u bino etgan sajdagohlarda kuydiriladigan qurbonliklar barhayot xudoga emas begona xalqlarning butlariga keltirilardi va xalq soxta xudolardan madad so'rardi muqaddas kitobda bunga o'xshash holatni boshqa parchalardan ham topamiz odamlar jirkanch ishlarga o'ta buzuqlikka qo'l urdilar yaratguvchi egamiz o'rniga butlarga sajda qilgan ularga umid qilib ulardan javob kutib yashaganlar ichida marhamat topgan birorta insonni uchratmaymiz ohozdan boshqa podshohlarning bu yanglish yo'lga kirganlarini muqaddas kitobdan o'qib o'rganamiz shoh ohoz qilgan ishlar oqibatda nimaga olib keldi ohos butun xalqni haqiqat yo'lidan ozdirdi o'zi adashdi isroil xalqining sardori ya'ni yo'l boshchisi sifatida o'zi birinchi bo'lib butparastlikka bosh urdi butlarga sajda qilib yolg'on xudolardan madad izladi halokat yo'liga kirib o'zi adashdi butun xalqni ham ergashtirib halokatga yo'liqtirdi buning natijasida xalq siyosiy va iqtisodiy muammolarga -ma yo'liqdi ma'naviy tomondan tubanlashib o'g'irlik yolg'on qotillik zino butparastlik adolatsizlik umuman aytganda har turdagi yomonlik qabihliklarga berildi isroil xalqi yovuzlikka botdi aksincha to'g'rilik adolat iymon yaxshi ishlar yo'qolib boshladi oqibatda xalqning boshiga katta kulfatlar yog'ildi oddiy xalq ham mamlakat rahbarlari ham noto'g'ri yo'llarga yolg'on tomonga yurib o'zlariga turli balolarni keltirdilar bundan o'zlari azob tortdilar bu voqealardan keyin shoh ohoz qazo qildi uni quddusda dafn etishdi ammo ohozni isroil shohlari dafn qilingan joyga qo'yishmadi chunki u munosib emasdi isroil xalqi uni bunday hurmatga loyiq ko'rmadi isroilning oldingi shohlari ko'miladigan joyga dafn etmay quddusda boshqa joyga ko'mdilar mana xalqning ushbu davrdagi ahvoli shoh ohozning qilgan ishlari shundan iborat bo'lgan ohozning o'limidan keyin uning o'g'li hisqiyo 25 yoshida otasining o'rniga taxtga o'tirdi ammo hayratga soladigan narsa shuki hisqiyo egamizdan qo'rqadigan yosh yigit bo'lgan u otasining yo'lidan yurmadi uning ishlarini davom ettirmadi aksincha shoh Davud yo'lini tutdi undan o'rnak olishni uning yo'llaridan yurishni tanladi natijada qulagan barbod bo'lgan falokatlar girdobiga botgan yurt taxtiga o'tirgan hisqiyo isroilda katta o'zgarishlar ruhiy poklanish poklanish uchun harakat qilib boshladi keling hozir 29-bobdan bopdan u qilgan ishlar haqida o'qiylik Ma'bad poklandi qarang nimadan boshlayapti hisqiyo birinchi bo'lib xalqni gunohlariga tavba qilishga chaqiradi 29 to'qqizinchi bobning oltinchi yettinchi oyatlarida shunday so'zlarni topamiz bizning ota bobolarimiz bevafo edilar ular egamiz xudo oldida yomon ishlar qilib uni tark etdilar egamizning makonidan yuzlarini o'girib unga orqalarini burdilar Ma'bad eshiklarini yopib tashladilar chiroqlarni o'chirib qo'ydilar isroil xalqining xudosiga atab muqaddas maskanda tutatqi tutatilmaydigan qurbonliklar kuydirilmaydigan bo'ldi shoh hisqiyo isroil ruhoniylarini va levilarni xalqning barcha rahnamolarini ruhiy va siyosiy rahbarlarni to'plab ularning ko'zi oldida butun xalqni gunohlariga tavba qilishga da'vat etadi u nihoyatda kamtar hamma narsani boricha ochiq aytadigan haqiqatgo'y itoatkor shoh edi bu yerda ota bobolari qilgan gunohlar ularning barhayot xudodan yuz o'girganlari egamizga atab kuydiriladigan qurbonliklar keltirmaganlarini esga olib bu gunohlari uchun butun xalqni xudoga itoat qilishga o'zlarini past tutib tiz cho'kishga tavba qilishga chaqiradi ruhiy poklanish nimadan boshlanganiga e'tibor bering birinchi bo'lib gunohlarni tan olish gunohlarga iqror bo'lib tavba tazarrur keltirish xudodan kechirim so'rash yosh podshoh hisqiyoga bunday donolik xudodan berilgan edi uning qilgan ikkinchi ishiga e'tibor bering u xudoning uyi poklanishiga e'tibor qaratib bu yuzasidan topshiriq beradi xudoning uyi qanday poklanadi qarang yigirma to'qqizinchi bobning beshinchi oyatida shoh hisqiyo shunday amir beradi hisqiyo ularga dedi gapimni eshitinglar ey leviylar o'zlaringizni poklanglar ota bobolaringiz xudosi egamizning uyini ham poklanglar bu muqaddas joydan nopok narsalarni chiqarib tashlanglar bu yerda Levilar deb bosh ruhoniylar nazarda tutiladi xalqni xudoga boshlovchi rahbarlar ruhiy cho'ponlar bu bilan siyosiy sohadagi rahbarlar nazarda tutilmaydi ular qilgan ishlar ham javobgarligi ham alohida bo'lgan shoh hisqiyo birinchi bo'lib xalqning ruhiy rahbarlarini chaqiradi ularga avvalo o'zlarini so'ng xudoning uyi bo'lgan ibodatxonani poklanglar ibodatxonaning ichidagi barcha nopok buyumlarni bulg'ovchi narsalarni chiqarib tashlanglar deb amr beradi so'ngra ruhoniylar bilan leviylar shoh hisqiyo huzuriga borib shunday dedilar biz egamizning butun uyini qurbonlik kuydiriladigan qurbongoh va qurbongohning hamma ashyolarini muqaddas nonlar qo'yiladigan xon taxtani va xon taxtaning hamma ashyolarini pokladik eski ahdda bunga o'xshash vaziyatlarni ko'p ko'ramiz qachonki xudoning uyi bulg'angan bo'lsa egamizning o'ziga tanlab olgan xalqi gunohga botgan chog'ida ana shu buzilish birinchi bo'lib yo'l boshchilaridan boshlanadi ruhiy rahbarlardan qolaversa yurt hukmdorlaridan siyosiy rahnamolardan boshlanadi ular solihlik tarafdori bo'lmasa oddiy xalq yo'ldan adashadi ularning ortidan ergashib to'g'ri yo'l ko'rsatishsa to'g'ri yo'lga yomon yo'l ko'rsatishsa yomon yo'lga kirib ketaveradi tarixdan bunga ko'p misollar keltirish mumkin hozir bizning davrimizda ham shunday vaziyatlar yuzaga kelmoqda shuning uchun 5 oyatda shoh hisqiyo yurtning ruhiy rahnamolarini levilarni va bosh ruhoniyni ruhoniylar qabilasi boshliqlarini yoniga chaqirib birinchi bo'lib o'zlaringizni poklang so'ng xudoning muqaddas ibodat uyini nopoklikdan buzuqlikdan murtadlikdan poklang deb ularga buyruq beradi hamda ogohlantiradi poklanish o'zi nimani anglatadi ko'pincha poklanish haqida so'z borganda birinchi bo'lib tashqi poklanish tashqi ko'rinishimizni tuzatish yo bo'lmasa egamizning uyi bo'lmiş ibodatxonaning atroflarini poklashni tushunamiz bu yaxshi albatta ammo haqiqiy poklanish xudoning nazarida dilimizdan yuragimizdan boshlanadi yo ruhiy rahbarlarga avvalo o'zingizni poklang deb ichki dunyosini nafsini xudo bilan o'rnatadigan munosabatlarni umuman aytganda dil poklanishini nazarda tutadi chunki dilingizni poklamay turib tashqi poklanishlar egningizdagi yangi kiyimlar sizni poklay olmaydi xudoga manzur qila olmaydi deb ogohlantiradi injilda yana shunday so'zlar yozilgan inson boshqalarning tashqi ko'rinishiga qarab baho beradi xudo esa insonning yuragiga qaraydi xudoning oldida qalbimiz pok yuragimiz g'arazlikdan xoli niyatlarimiz pok bo'lishi tashqi ko'rinishdan egnimizdagi pok libosdan afzal agar qalbimiz pok bo'lsa undan chiqadigan so'zlar ya'ni tilimiz qiladigan harakatlarimiz hayotimizda bosadigan qadamimiz ham pok musaffo bo'lur poklanish birinchi bo'lib odamning yuragidan boshlanishi kerak deb egamiz muqaddas kalom orqali bizga yuzlanmoqda shunday qilib Shoh Hisqiyoning ikkinchi qilgan amri xudoning uyini poklashtir. bu bilan shu nazarda tutiladiki yuqorida aytib o'tganlarimizni muqaddas kitob tasdiqlaydi qarang xudoning uyi bu bizning ibodatxonamiz hammamiz birga to'planib topinadigan xudoga ibodat qiladigan xudoning nomini ulug'laydigan maskanimizdir xudoning uyida mutlaqo joy olmasligi kerak bo'lgan narsa nazarda tutiladi e'tibor bering xudoning uyida nopok narsalar bo'lmasligi kerak orangizda axloqsizlik bo'lmasin deb muqaddas kalom 1 karimfiklarga maktubning 6 bobi 12 oyatida ogohlantiradi xudoning uyida bunday narsalar bo'lmasligi lozim hamma narsa menga joiz ekan lekin hamma narsa ham foydali emas hamma narsa menga joiz ekan lekin hech bir narsa menga hokim bo'lmasligi kerak ovqat qorin uchun qorin ham ovqat uchun ekan lekin xudo uni ham buni ham yo'q qiladi badan esa zino uchun emas balki rabbimiz uchundir rabbimiz esa badan uchundir o'z qudrati bilan rabbimiz isoni tiriltirgan xudo bizni ham tiriltiradi bilmaysizlarmi a'zoyi badaningiz masihning a'zolaridir shunday bo'lgach masihning a'zolarini olib fohishaning a'zolari qilib qo'yarmikanman aslo fohisha bilan qovushgan u bilan bir badan bo'lishini bilmaysizlarmi mana tavrotda ikkovi bir badan bo'ladi deb yozilgan rabbimiz bilan qovushgan esa u bilan bir ruh bo'ladi zinodan qochinglar inson qiladigan har qanday gunoh badandan tashqarida bo'ladi zino qiluvchi esa o'z shaxsiy badaniga qarshi gunoh qiladi nahot bilmasangiz sizning badaningiz o'zingizda yashayotgan muqaddas ruhning mabadidir uni sizga xudo bergan sizlar o'zlaringizga tegishli emas azizlar imonlilar orasida jamoatlarimizda o'zini iymonli deb bilgan odam axloqsiz zinokorlik o'g'irlik sharobxo'rlik tamagirlik va shunga o'xshash gunohlarda ayblanmasin orangizda bunday gunohlar bo'lsa ularni hukm qiling bunga qo'l urgan bo'lsangiz gunohlaringizga tavba qilib poklaning chunki xudoning uyi muqaddas bo'lmog'i lozim xudoning uyida barcha a'zolar ahli iymonlilar pok va muqaddas hayot kechirishlari kerak qolaversa eng muhim narsa bu yerda 19 bobda aytib o'tilgandek badaningiz sizda yashayotgan muqaddas ruhning ma'badidir uni sizga xudo bergan sizlar o'zlaringizga tegishli emassizlar agar xudoning ruhi yuragingizda badaningizda yashar ekan demak siz xudoning ma'badisiz xudoning ma'badi hamisha pok va muqaddas bo'lmog'i lozim hech qachon xudoning ma'badi bo'lgan bizlar o'z tanamizni axloqsizlikka buzuqlikka fohishalikka bermasligimiz zino bilan birlashtirmasligimiz u bilan bir tana bo'lmasligimiz kerak zinodan qochinglar har qanday ifloslikdan yolg'ondan o'zingizni asrang o'z tanangizni yuragingizni pok va muqaddas saqlang chunki sizlar barhayot xudoning ruhi yashaydigan ma'batsizlar deydi kalom mana poklanish qayerdan boshlanadi yana Yuhannoning 1 maktubi 1 bob 9 10 oyatlarda bizga poklanish borasida shunday so'zlar bitilgan bilasizmi ko'pincha poklanish to'g'risida aytamiz-ku. agar gunoh qilib bulg'angan tarzda yashayotgan bo'lsak ruhiy kurashda yengilib gunohga botib uning quliga aylangan bo'lsak bu holda nima qilish lozim har doim umid bor har doim qutulishning chorasi bo'ladi bu tavba qilish orqali amalga oshadi e'tibor bering yuhannoning 1 maktubi 1 bobining 9 10 oyatlarida nima yozilgan agar gunohlarimizni e'tirof etsak xudo gunohlarimizdan o'tadi va bizni har turli nohaqlikdan forig' qiladi agar gunoh qilganimiz yo'q desak xudoni yolg'onchi qilib qo'ygan bo'lamiz va qalbimizdan uning kalomi joy olmaydi agar gunohlarimizga iqror bo'lsak xudo ham o'z so'ziga sodiq va adolatlidir bizning gunohlarimizni o'tadi faqat gunohimizdan o'tish bilan cheklanmay bizni har turli nohaqlikdan har turli ifloslikdan har turli yomonlikdan ozod qiladi deyilgan agar xudo bizni poklagan bo'lsa unda biz tirik xudoning ma'badi butunlay pok bo'lamiz agar imonlar jamoatidagi har bir odam jamoat yig'ilishining har bir a'zosi o'z badanini pok va muqaddas saqlasa xudoning ma'badi ham uning jamoati ham muqaddas bo'ladi yana bir jihat shundan iboratki egamizning xalqi sifatida isroil xalqi va shoh hisqiyoning birgalikda xudo bilan yangi bir ahd tuzishida namoyon bo'ladi yangidan ahd tuzish deb xudoga yangidan so'z berish endi xudoga itoat qilgan holda to'g'ri pok va muqaddas hayot kechirish haqida va'da berish nazarda tutiladi yangi ahd tuziladi 29 bobning 10-11 birinchi oyatlariga e'tibor bering egamiz bizdan o'z qahrini qaytarsin deb men isroil xalqining xudosi egamiz bilan ahd qilishga qaror etdim o'g'illarim endi e'tiborsiz bo'lmanglar chunki egamiz sizlarni uning huzurida xizmat qilishingiz uchun va qurbonliklar kuydirishingiz uchun tanlab olgan e'tibor bergan bo'lsangiz egamiz bizdan o'z qahrini qaytarsin deb men egamiz bilan ahd qilishga qaror qildim deyilgan yangidan ahd tuzish ya'ni xudo bilan yangidan ahdlashish nimani bildiradi bu siz va xudoning o'rtasida bo'ladigan ahd gunohda yashash nimaligini ko'rdingiz bu yerda shoh hisqiyo ham otasining shohlik qilgan davrida qanday gunohlarga botganini o'zi gunohga qo'l urib butlarga sajda qilib yolg'on ortidan ergashib isroil xalqini ham ahli halokatga yo'l yo'liqtirganini o'z ko'zi bilan ko'rgan yosh yigit hisqiyo ismli podshoh otasi yurgan yo'lni tanlamadi otasi qilgan qabihliklarni rad etib taxtni egallagach otasining vafotidan keyin o'zi shohlikka o'tirdi va egamizning huzurida to'g'ri yo'l tutdi egamizga ma'qul ishlar qildi his barcha yomonlikni bir tomonga yig'ishtirib xudoning huzurida o'tgan zamonlarda shoh Davud qanday yashaganini uning solihlikda muqaddaslikda yashab xalqning har tomonlama baraka topib gullab yashnaganini dushmanlari ustidan g'alaba qozonganini muvaffaqiyatga erishganini esda tutgani uchun undan o'rnak oldi shoh Davuddan o'rnak olib isroil xalqini yana xudoning solihligiga tomon yetakladi xalqni tavbaga chaqirdi xudoning uyini pokladi xudoning uyidagi nopoklikni yo'q qildi avvalo yuraklaringizni poklanglar so'ng turmush tarzingizni hayotingizni xudoning uyini poklanglar barcha ashyolarni va idishlarni muqaddaslang deb amr berdi hisqiyoning otasi tomonidan yopilgan xudo uyining eshiklari ochilsin va har doim ochiq tursin uning ichidagi shamchiroqlar har doim yonib tursin deb amr berib xalqning yuragini solihlik tomon burdi shu tarzda ruhiy poklanish keldi ruhiy poklanish orqali ko'p narsalar ijobiy o'zgara boshladi bu yerda qilgan amallardan yana biri shundan iborat ediki u xudoga yuz burish kerakligi haqida aytardi shoh hisqiyo xudo tomon nimani va qanday o'girdi egamizdan donolik va bilim olgan yosh podshoh hisqiyo shunday ishlar qildi kalom bu haqida shunday deydi choparlar shoh va uning ayonlari nomidan yozilgan maktubni butun isroil va yahudo xalqlariga yetkazdilar maktubda quyidagilar bitilgan edi ey Assuriya bosqinchiligidan omon qolgan isroil xalqi ibrohimning ishoqning va yoqubning xudosi egamizga qaytinglar shunda u ham sizga qaytadi egasi xudoga xiyonat qilgan ota bobolaringizga va isroillik qarindoshlaringizga o'xshamanglar o'zingiz ko'rib turganingizday xudo ularni qattiq jazoladi ota bobolaringiz singari qaysar bo'lmanglar egamizga bo'ysuninglar uning ma'badiga kelinglar egamiz ma'badni abadiy muqaddas qilgan egangiz xudoga sajda qilinglar ana shunda u g'azabidan tushadi agar egamizga qaytsangiz qarindoshu bola chaqalaringizni asir qilgan bosqinchilar ularga rahim qiladilar uylariga qaytib kelishlariga yo'l qo'yadilar zotan egangiz xudo inoyatli va rahimdildir. unga qaytsangiz u sizdan yuzini o'girmaydi ana shunday mazmunda maktub yozib isroil xalqi yashaydigan barcha shaharlarga barcha viloyatlarga choparlarini yubordi xudoga yuz burish haqida e'lon qildi xalq bu podshohning qilgan to'g'ri ishlariga qarab o'tmishda qilgan qabihliklariga tavba qildi solihlik yo'liga kirdi ruhiy poklanishga tozalikka erishdi hayratlantiradigan yana bitta jihat 31 bobning 21 oyatida bizni quvontiradigan ruhimizni shodlantiradigan xabar rabbimiz shoh hisqiyoning qilgan barcha ishlarini marhamatlaganidir uning qo'li tekkan hamma narsa boshlagan barcha ishlari rivoj topdi deb yozilgan bu qanday ajoyib agar xudoning barakasi xudoning donoligi sizga hamroh bo'lsa xudo siz bilan birga bo'lsa qo'lingizni qanday ishga urmang har yerda baraka topasiz bugungi kunda sizning ruhiy ahvolingiz qanday siz ham ohos kabi qabih yo'llardan yurib butparastlikka, buzuqlikka zinoga yolg'on va o'g'irlikka aysh ishrat va sarxushlikka berilib gunoh ichida yashayapsizmi o'zingiz va yaqinlaringizning boshiga falokat olib kelyapsizmi agar shunday ahvolda bo'lsangiz bugun sizga yaxshi bir xush xabar olib keldim gunohlaringizga tavba qiling barcha gunohli yo'llardan qayting rabbiy va xaloskor iso masihning oldida tiz cho'king va iymon keltiring unga ishongan odam hamma gunohlaridan xalos bo'ladi iso masihga iymon keltirgan odam yangi hayotga ega bo'ladi yangi ijod bo'lib tug'iladi u yuqoridan xudodan tug'iladi ruhan yangilanadi uning halok bo'lgan ruhi qayta tiriladi ruhiy ma'noda yangidan tug'iladi uning hamma gunohlari kechiriladi yangi hayotga kirib boradi xudo hayotingizdagi hamma muvaffaqiyatsizliklarni qayta tiklaydi hayotingizda yangi o'zgarishlar yaratadi agar oilangiz barbod bo'lgan bo'lsa u oilangizni tiklaydi agar gunohga botgan gunoh ichida yashayotgan bo'lsangiz gunohlaringizni kechiradi solihlik libosiga kiyintiradi agar sog'lig'ingizni yo'qotgan bor yo'g'ingizdan ayrilib davlatsiz ishsiz obro' e'tiborsiz qolgan bo'lsangiz u sizda yangi bir hayot yaratadi hayotingizda yo'qotgan barcha narsalaringizni qayta tiklaydi siz bugun ruhan yangilanishingiz lozim keling eski tabiatni gunohkor kiyimlarni egningizdan yechingda iso masih orqali yaralgan yangi libosni kiying bugun oilangizga hayotingizga ruhiy o'zgarishlar ruhiy yangilanishlar kelsin siz xudoning tirik ma'badisiz xudodan muqaddas ruhini so'rang u qalbingizdan joy olsin xudoning muqaddas ruhi ichingizda yashab boshlasa xudoning tirik ma'badiga aylanasiz u sizning ichki dunyoyingizni tanangizni turmushingizni butunlay sizni va yon atrofingizni poklaydi muqaddas qiladi kechiradi siz va butun oilangiz najot topasizlar yangi abadiy hayotga ega bo'lasizlar mana ikki podshohning hayoti orqali ota va o'g'ilning hayotidagi ishlari orqali bugun xudo bizga qanday saboq bermoqda nima demoqda otasi yurtni qanday vayron qilganini ko'rdingiz o'g'li esa shoh hisqiyo hali 25 yoshni qarshilab ulgurmasdan butun yurtiga butun xalqiga ruhiy o'zgarish berganini xalqning har tomonlama siyosiy moddiy iqtisodiy tomondan gullab yashnashiga xalq gunohlaridan ozod bo'lib xudoga yuz burishiga sababchi bo'lganini egamiz ham butun barakalarini samodan ularning ustiga yog'dirganini ko'rdik qadrli yurtdoshim qadrli do'stim siz uchun umid yo'qdek bo'layotgandir balki yo'qotganlarim hech ham orqasiga qaytmaydi deb o'ylayotgandirsiz biroq yanglishasiz xudoga yuz bursangiz yo'qotgan narsalaringizni ikki barobar qilib tiklaydi xudoga butun yuragingiz bilan intilsangiz yangi abadiy farovon hayotga ega bo'lasiz ruhiy tushunchaga shodlikka huzur halovatga sevgiga to'lgan gunohlardan ozod bo'lgan hayotga ega bo'lasiz xudo buni qilishga qodir bugungi ko'rsatuvimiz orqali hozir meni tinglayotgan yurtdoshim xudo sizga ruhiy poklik ato etsin yiqilgan bo'lsangiz o'rningizdan turing xudoga yuz buring u sizni sevadi u sizga yangi hayot berishni istaydi iso masih nomi bilan egamiz sizni marhamatlasin omin